Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. My House'u kuzatib boryotganlar. Bugungi video obzor Yunusobod tumani, Bodomzorda joylashgan 3,5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr, 8 xona va 4 sanuzildan iborat. Hovlida 2 imorat tushgan, bittasi mana ko'rib turganingizlar, 3 uyumli podvol, 1 va 2 qavat. Bu imoratda 6 xona va 3 sanuzili bor. Tegi butunlay podvol. Hovlining etagida yana bir qavatli imorat bor. Bu joyda 2 xona va 1 sanuzil bor. Ikkala imoratni tegida ham podvoli bor. Hozir video davomida bu joylarga ham chiqib, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Hovlida fontanlar o'rnatilgan. Landshaftning dizayni. Va yozgi kuxna joylashgan. Bir qavatli imoratda tegidagi podvolga mana shu joydan tushiladi hovlini. Bu uyni qurishda sifatli qurilish mollaridan foydalanilgan, yuqori sifatda qurilgan uy. Bu joyda darvozaxona, avtomat darvoza o'rnatilgan va 4 mashina bemalol sig'adiganlik joyi bor. Endi uyga kiramiz. Xonalarni joylash tartibi: chap tarafda oshxona, to'g'rida 1-qavat uchun yuvinish xonasi va o'ng tarafda zal joylashgan. Bu joyda oshxona. Uchala qavatda ham har bitta qavatida va har bitta xonaning ichida to'pli polo o'tkazilgan. Bu hovli tarafga obzor panoramali oynada o'rnatilgan. Demak bu oshxonaning ko'rinishi bo'ldi. Birinchi qavat uchun mo'ljallangan yuvinish xonasi. Bu joyda zal joylashgan. Razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Patalokka balandligi 3 metr u 30 santimetr. Bu joyda yana bitta e'tibor tortadigan jihati bor. Zalda, kuxnada va holda, mana yaqinlashib ko'rsataman, havoni tozalaydigan uskunalar o'rnatilgan.
Ya'ni mehmonlar yig'ilganda zal issiq bo'ladi. Havoni tortib, tozalab, yana qaytarib, sovutib beradigan moslama. Bu joyda mana shu moslamani datchiklari bor. Endi ikinci qavatga ko'tarilamiz. Zinalarga shunaqa podsvetkalar o'rnatilgan. Oyoqni qo'yishi bilan ketma-ketlikda sekin yoritib beradi. Ikkita xona chap tarafda, o'rtada umumiy yuvinish xonasi, o'ng tarafda yotoqxona va kattagina hol joylashgan. Endi bir-bir yotoqxonalarga ishga kirib ko'rsatamiz. Bu joyda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Bu xonaning ichida alohida yuvinish xonasi va garderob uchun mo'ljallangan joyi bor. Va kichiroq balkoncha. Bu joyda garderob uchun mo'ljallangan joy. Va sanuzel joylashgan. Bolla uchun ajratilgan yotoqxona. Har bitta xonada konditsioner o'rnatilgan. Ayrim hollarda remontdan keyin konditsioner o'rnatish qiyinchiliklar tug'diradi. Shu sababli har bitta xonaga konditsioner o'rnatib ketilgan. Bu joyda umumiy yuvinish xonasi. Va ikkinchi qavatdagi uchinchi yotoqxona. Demak, ikkinchi qavatda 3 ta spalniya komnata, katta xol va 2 ta sanuzel bo'ldi. Endi uy podvol qismiga tushamiz. Uy podvol qismi 2 ga ajratilgan, ya'ni 2 ta xona.
Ana bu yipol oldu kısımda çık yalnızı. Bu çap tarafta joylaşken xona, bu joylayan kondisyoner o'rnatilgan ve yana qo'shimcha havo tozalaydigan vichkalari bor. Bu uy podvol qismidagi ikkinchi xona. Demek ki uçtuk ürünmeli imaratı içindeki xonalarning soni podvolni hisoblamaganda 6 ta bo'ldi ve 3 ta sanuzel. Endi hovlining etagiga tushgan bir qavatli imoratga kiramiz. Bu joyda 2 ta xona ve 1 ta sanuzel joylashgan. Orada sanuzel, o'ng taraf ve chap tarafda xona. Mana o'ng tarafdagi xonaning ko'rinishi. Terma romda o'rnatilgan ikki xil mexanizmli xonasiyli qo'rtishga va xonasiyli butunli ochiladigan sistema o'rnatilgan. Mana yuvinish xonasi. Va yana bitta xona. Endi bu imoratning tegiriga podvolga tushamiz. Bu joyda kotelni joylashgan. Bu joyda butun uyga yetadigan üçte stabilizatör o'rnatilgan. Filtr, fontanın suyunu tozalatib turish uchun nasos, bu joyda alohida shit yig'ilgan. Joylayan filtr havoni tozalash uskunasini havosini qishki paytda isitib beradigan uskuna. Rashiditli bak va bu konturli katel Shafatex firmasiga tegishli va alohida katta sig'imga ega bo'lgan bo'ldi. Yuqori sifatda qurilgan uy, o'zingizlar ko'rib guvoh bo'ldingizlar. Demak, bu joy Yunusobod tumani Bodomzorda joylashgan, 3,5 sotuv maydonga ega. Hovlida ikkita imorat tushgan
umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr, 8 xona va 4 sanuzeldan iborat. Telefon raqamimizni opisaniga yozib qo'yaman. Qiziqarganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.